2019-yilning mart oyida Toshkent shahrida bo'lib o'tgan Humo muz saroyining ochilish marosimida prezident Shavkat Mirziyoyev mutasaddilarga Rossiya xokkey yulduzlari uchun Toshkent City'dan xonadonlar berishi kerakligini ta'kidlab o'tgan edi. Kuni kecha poytaxtimizda prezident bergan vazifalarni ijrosini ta'minlash maqsadida bir qator xokkey afsonalariga ko'p xonali uylardan xonadonlarning kalitini topshirish marosimi o'tkazildi. Batafsil muxbirimiz lavhasida. Humo Arena muz saroyining ochilish marosimida mamlakat rahbari jahon sport yulduzlari O'zbekistonda qishki sport turlarini rivojlantirishga yordam berishiga umid bildirgan edi. Hamda tadbirga mehmon sifatida tashrif buyurgan rossiyalik xokkey yulduzlarga poytaxtimizdan uy-joy berishni va ular Toshkentga mehmon bo'lib emas, balki o'z uyiga kelgandek bo'lishsin degan taklifni bergandi. Shu munosabat bilan Dream City Development majmuasida xokkey afsonalari ishtirokida tadbir tashkil etildi. Toshkent shahrining markazida qurilayotgan zamonaviy shaharcha Tashkent City xalqaro biznes markazining obyektlaridan biri Boulevard Residence turar joy majmuasidan 4 nafar Rossiya xokkey yulduzlariga xonadonlar taqdim etildi. Dastlabki uyning kaliti 2 karra Olimpiya chempioni, ko'p karra Yevropa va jahon chempioni Aleksandr Yakushevga topshirildi. Еще раз очень хочется поблагодарить господина президента республики за такой большой, неожиданный для нас подарок. Действительно, мы испытываем чувство большой гордости за то, что вот свои спортивные карьеры. Было бы здорово, если бы команда из Ташкента играла бы в КХЛ. Хоккей афсоналары Алексей Жамнов ва Виталий Прохоровке, хамда Олимпия ойинлари ғолиби Стэнли кубоги соҳиби ва 3 карра жаҳон чемпиони Валерий Каменскийга пойтахтимиздаги энг кўркам уйлардан тақдим этилди. Улар самимий қабул ва совға қилинган хонадонлар учун миннатдорлик билдирдилар. Я хотел поблагодарить прежде всего президента за такой дорогой подарок, поблагодарить всех за такой теплый прием на вашей родине. То, что нам позволено быть доверенными лицами от российской стороны и начинать становление в Узбекистане как хоккейной страны. Шундан сонг Россия хоккей юлдузлари иштирокида оммавий ахборот воситалари учун матбуот анжумани ташкил этилди. Машҳур хоккейчилар ва Узбекистоннинг ёш спортчилари ўртасида ўртоқлик учрашуви ҳам бўлиб ўтди.